Потом ночью орать также буду. Молчи! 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 Потом ночью орать также буду. Молчи! Farhod mahallasi uchastka noziri Izzatlo Hoshimovmi bu? Manman. Yaxshimisiz? Men jurnalistman, Ozodlik radiosidan telefon qilyapman. Ismim Sarvar Usmon. Video chiqib ketdi, ayolni tepayotganingiz aks etgan. Shuni so'ramoqchi edim, qaysi huquq bilan ayolni tepdingiz deb. Yo'q, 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 unaqa bo'lmagan aka. U aks ettirilgan bo'lishi mumkin, lekin u ko'pchilikni, misol uchun, oldiga borgan odamni oyog'idan tortib yiqitmoqchi bo'lib harakat qilgan u ayol. Keyin unga suvla sepib, o'ziga bir amallab keltirganmiz. Boshqa hech qanaqa u